Umar ibn Hattob radhiyallohu anhu na Fors qo'shinlari musulmonlarga qarshi qilayotgan ketma-ket hujumlari to'g'risidagi xabarlar bezovta qila boshladi. Xususan, Iroq ahli o'z zimmalariga olgan majburiyatlarni buzib, natijada 4000 dan ortiq musulmonlar halok bo'lgan ko'prik Jisr urushi haqidagi xabar Umar radhiyallohu anhu ni nihoyat larzaga soldi. Hazrat Umar forslar bilan bo'ladigan hal qiluvchi so'nggi jangda musulmonlar qo'shiniga o'zi qo'mondonlik qilishga qaror qildi. Ammo Madina shahridan hali chiqishiga ham ulgurmay turib, uni ba'zi birodarlar qaytarishib, bu muhim ish uchun boshqa birovni tayin qilishini taklif etishdi. Abdurrahman ibn Auf mana shu fikrning asoschilaridan edi. U islom boshidan kechirayotgan bu muhim kunlarda mu'minlar amirining hayotini xatarga qo'yish to'g'ri yo'l emasligini barchaga tushuntirdi. Mu'minlar amiri Umar ibn al-Xattob musulmonlarni shuro, ya'ni maslahat uchun to'plashga amr etdi. Bu shuroga Umar radhiyallohu anhu Ali ibn Abi Talibni ham chorladi. Barcha musulmonlar Abdurrahmon ibn Aufni qo'llab-quvvatlagan holda Umar radhiyallohu anhu ni Madinaga qaytishiga kelishib, uning o'rniga musulmonlar qo'shiniga boshqa odamni qo'mondon qilishga qaror qildilar. Umar bu fikrga qo'shilib ulardan Iroqqa qo'mondon qilib kimni jo'natishni taklif etasizlar deb so'radi. Musulmonlar biroz sukut saqlab fikr qildilar. So'ngra Abdurrahmon ibn Auf birdan "Men topdim" deb qichqirib yubordi. Umar radhiyallohu anhu kim ekan u deb so'radi. Abdurrahmon arslonni changalidan tutgan inson, Sa'd ibn Malik az-Zuhriy dedi. Musulmonlar bu fikrni qo'llab-quvvatladilar. Mu'minlar amiri Sa'd ibn Malik az-Zuhriyni, ya'ni Sa'd ibn Abi Waqqosni o'z huzuriga chorlab, uni Iroqqa amir va qo'shinga qo'mondon qilib jo'natdi. Arslonni changalida tutgan inson kim o'zi? Ashoblar orasida o'tirgan payg'ambar alayhisalomning huzurlariga borib, salom bergan vaqtda payg'ambar alayhisalom hazil qilib ashoblariga, "Mana bu mening tog'am, qani birontangiz menga o'z tog'asini ko'rsatsin-chi" deb aytadigan inson kim o'zi? Albatta, u Sa'd ibn Abi Waqqos radhiyallohu anhudir. Uning bobosi payg'ambar alayhisalomning onalari Ominaning amakisi Uhayb ibn Mannof edi. Sa'd 17 yoshida islom dinini qabul qildi. Va u eng avvalgi musulmonlardan bo'lib, o'zi haqida shunday deydi. O'sha kunlarda men 3 musulmonning biri edim. Ya'ni u islom bag'riga shoshilib iymon keltirgan eng avvalgi 3 musulmonning biri bo'lgan edi. Payg'ambar alayhisalom yakka yolg'iz Alloh taolo hamda yangi din haqida so'zlay boshlagan kunlarning avvalida va o'zlari bilan musulmonlar uchun Arqam hovlisidan panoh topib, asta-sekin insonlar u kishiga iymon keltirmaslaridan ilgari Sa'd ibn Abi Waqqos musulmon bo'lib ulgurgan edi. Tarix va sirat kitoblarining ta'kidlashicha Sa'd ibn Abi Waqqos Abu Bakr musulmon bo'lgandan keyin xususan uning da'vati natijasida islomni qabul qilganlardan biridir. Balki u Abu Bakrning so'zidan qanoatlanib islomni qabul qilgan Usmon ibn Affon, Zubayr ibn Avvom, Abdurrahmon ibn Auf va Talha ibn Ubaydullohlar bilan birga o'z islomini e'lon qilgan bo'lsa ajab emas. Sa'd ibn Abi Waqqos har bir inson maqtanib faxrlansa arzigulik xususiyatlarining ko'pchiligidan nasibador edi. Ammo shunga qaramay, u fazilatlarining faqatgina ikkitasi bilan nihoyatda faxrlanar edi. Birinchisi, Sa'd ibn Abi Waqqos Alloh yo'lida birinchi bo'lib kamon otgan kishi edi. Ikkinchisi, payg'ambar alayhisalom ota-onalarini u uchun fido qilishga tayyor bo'lgan yagona inson bo'lgan edi. Uhud kuni payg'ambar alayhisalom unga "Otgin ey Sa'd, ota-onam senga fido bo'lsin" degan edilar. Ha, albatta, u mana shu ikki buyuk fazilatini doim takrorlab, bu ne'matga erishtirgan Allohga shukronalar izhor qilar edi. U "Allohga qasamki, men arablardan birinchi bo'lib Alloh yo'lida kamondan o'q uzgan kishiman" derdi. Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu dedi. Payg'ambar alayhisalom o'z ota-onalarini fido qilishga tayyor bo'lgan Sa'd ibn Abi Waqqosdan o'zga kishini bilmayman. Men Uhud kuni payg'ambar alayhisalomning bunday deganlarini eshitdim. "Otkin ey Sa'd, ota-onam senga fido bo'lsin." Sa'd ibn Abi Waqqos musulmonlarning va arablarning eng jasur chavandozlaridan biri hisoblanardi. Uning ikki quroli mavjud bo'lib, birinchisi kamonining o'qi bo'lsa, ikkinchisi duosi edi. Qachonki jangda dushmanga qarab o'q uzsa, xato qilmasdi. Va qachonki Allohga duo qilsa, duosi ijobat bo'lar edi. Bunday xususiyatlarga ega bo'lishining sababini o'zi va birodarlari payg'ambar alayhisalomning uning haqqiga qilgan duolari bilan bog'lashardi. Kunlarning birida payg'ambar alayhisalom Sa'ddan ko'zlarini quvontirib, u kishini xursand qiladigan narsani ko'rib, uning haqqiga mana bu duoni qildilar. Allohim uning o'qlarini to'g'rilab, duosini ijobat qil.
Shunday qilib, u do'sti, birodarlarining orasida duo qilich kabi o'tkir inson bo'lib tanildi. U biror bir kishining haqqiga uning ishini Allohga havola etgan holda duo qilmasin, magaram Alloh duosini ijobat qilar edi. Bu xususda Amr ibn Sa'd aytadi. Sa'd ibn Abi Waqqos Ali, Talha va Zubayrni haqorat qilib so'kayotgan kishini ko'rib qoldi. Bas, har qancha uni qaytarmasin, u kishi so'zidan to'xtamadi. Shunda Sa'd unga, "Unday bo'lsa seni duoibad qilaman" dedi. U kishi, "Nima sen payg'ambarmiding, menga tahdid qilyapsan?" dedi. Sa'd borib tahorat olib, 2 rakat namoz o'qidi. So'ngra qo'llarini samoga ko'tarib, "Allohim, albatta sen mana bu kishi o'zing tarafingdan yaxshilik va hidoyatga erishgan insonlarni haqorat qilayotganini ko'rib turibsan. Albatta u kishi bu zotlarni haqorat qilib, seni g'azablantirdi. Bas unga o'zingning oyat ibratingni ko'rsatgin" deb duo qildi. Ozgina fursat o'tmay turib, bir hovlidan katta quturgan va haybat tuya chiqib, insonlar to'dasining orasiga kirib ketdi. Hech kim uni to'xtata olmadi. U go'yo bir narsani izlayotganday edi. So'ngra boyagi kishiga tashlanib, uni yerga qulatdi. Keyin esa oyoqlari bilan yanchib o'sha kishini o'ldirdi. Duosi ijobat bo'lish kabi bu manzaradan biz uning ruhining pokligi, iymonining rostligi va ixlosining chuqurligini bilib olamiz. Sa'd doim taqvosini faqatgina halol luqma yeyish bilan quvvatlab turar edi. Bas, u shubhaning biror asari bo'lgan har bir dirhamdan o'zini qattiq tiyar edi. Sa'd hayotini yashab, hatto musulmonlar orasida eng boy badavlat insonlardan biriga aylandi. U vafot etganda ortidan juda katta boylik qoldirgan edi. Shu bilan birga kamdan-kam holatda mol-davlat bir vaqtning o'zida ham ko'p, ham halol bo'lishiga qaramay, Alloh Sa'dga ham halol, ham nihoyatda ko'p mol-dunyo ato etgan edi. Sadaqa qilish bobida u barchaga ustoz bo'ldi. Alloh yo'lida infoq, ihson qilish qobiliyati xuddi halol va pok mol-davlat to'plash xususiyati kabi, ko'pincha esa undan ham ziyoda bo'lar edi. Bu voqea Hajjatul Vado'da bo'lgan edi. Sa'd qattiq kasal bo'lib qoldi. Uning huzuriga Sarvari Koinot sallallohu alayhi va sallam ziyorat qilish uchun kirganlarida Sa'd janobimizdan so'radi. "Yo Rasululloh, men badavlat kishiman. Birgina qizimdan o'zga merosxo'rim yo'q. Shuning uchun molimni 3dan 2sini sadaqa qilaymi?" Nabiy sallallohu alayhi va sallam "Yo'q" dedilar. Sa'd "Yarmisinichi?" deb so'radi. Payg'ambar alayhi salam "Yo'q" dedilar. Sa'd "3dan 1inichi?" dedi. Payg'ambar alayhi salam "Hamayla, aslida 3dan 1 ham ko'p. Albatta sen o'z merosxo'rlaringni qashshoq va odamlardan tilanadigan holda qoldirishingdan ularni boy badavlat qilib qoldirishing afzaldir. Albatta Allohning yuzini istab qilgan sadaqotingning har biriga ajr olasan. Hatto o'z ayolingning og'ziga solgan luqmanga ham ajrlanasan" dedilar. Sa'd Allohdan qo'rqib juda ko'p ko'z yosh to'kar edi. Payg'ambar alayhisalom ularga va'z nasihat qilgan paytlarida uning ko'zlaridan shu qadar yoshlari to'kilib yig'lar ediki, hatto ko'ksi jiqqa ho'l bo'lib ketar edi. Bir kuni janobimiz ashablari bilan birga o'tirgan edilar. Birdan ko'zlarini ufqqa qaratib biroz sukut saqlab qoldilar. So'ngra atrofdagi ashablarga dedilar: "Hozir jannat ahlidan bo'lgan inson sizning huzuringizga kirib keladi." Ashablar bu so'zni eshitib, barchalari ko'zlarini eshik tomonga qaratgan holda bu ulkan ulush egasi bo'lgan baxtli inson kim ekanligini intizorlik bilan kutib boshladilar. Biroz fursat o'tgach, ularning huzuriga Sa'd ibn Abi Waqqos kirib keldi. Hatto shu holat 3 kun qatorasiga takrorlandi. Bu hodisalardan keyin Abdulloh ibn Amr ibn al-As radhiyallohu anhu Sa'd ibn Abi Waqqosga maqsadini bildirmay, ya'ni Allohga yaqinlashtirib bu ulkan mukofotga erishtirgan qanday amallari borligini bilishlik uchun Sa'ddan uyida 3 kun tunashga ijozat so'radi. Qarasa barcha musulmonlar qilayotgan ibodatdan sira ham ortiq emas ekan. So'ngra Abdulloh Payg'ambar alayhisalomning bashoratlarini Sa'dga aytib, bu yuksak mukofotga yetishtirgan qaysi amali borligini undan so'radi. Sa'd esa, "Barcha insonlar qilayotgan ibodat va amallardan ortiq hech narsam yo'q, ammo men hech qachon biron bir musulmonga nisbatan hasad va adovat qilmayman" dedi. Bu Abdurrahmon ibn Auf vasf qilganidek, arslonni changaldan tutgan insondir. Bu zot buyuk hodisa kuni uchun Hazrat Umar radhiyallohu anhu uni tanlagan inson bo'ladi. Sa'dning yuqoridagi barcha go'zal fazilatlari Umar ibn al-Xattobning ko'z o'ngida namoyon bo'lib, uni musulmonlar va islom ro'baro bo'lgan eng og'ir va muhim vazifa uchun ixtiyor etishiga sabab bo'ldi. Albatta, u, ya'ni Sa'd duosi ijobat bo'ladigan zotdir. Agar Allohdan nusrat so'rasa, shubhasiz Alloh unga nusratni beradi. Albatta, u pokiza til va pok qalb egasidir. Albatta, u Badr, Uhud va boshqa barcha ishtirok etgan g'azotlarning chavandozidir.
Ya'ni uning yana bir boshqa xususiyati bor ediki, Umar uni sira ham unutmagan va uning ahamiyati va qiymatidan hech ham g'aflatda bo'lmagan edi. Bu xususiyat Sa'dning iymonini qat'iyligidan iborat edi. Sa'd ibn Abi Waqqos iymon keltirib, payg'ambar alayhisolamga ergashgan kundan boshlab, u bilan onasi o'rtasidagi bo'lib o'tgan kelishmovchiliklardan Hazrat Umar xabardor edilar. Sa'dning onasi o'g'lini islomdan qaytarishga bo'lgan urinishlari puchga chiqqach, shunday choraga qo'l urdiki, uni eshitgan barcha insonlar Sa'dning ruhi chekinib, qat'iyligi ketib, o'zi esa yana but sanamlarga ibodat qilishga qaytadi deb gumon qilishi mumkin edi. Uning onasi toki Sa'd qavmining va ota-bobosining diniga qaytmagunicha taom yeyish va suv ichishdan bosh tortishini e'lon qildi. Onasi shunday qat'iylikda o'z niyatida davom etdiki, hatto buning natijasida halok bo'lishga ham tayyor edi. Lekin shunga qaramay, Sa'd bunga e'tibor qilmagan holda o'z iymonini va dinini hech narsa evaziga, hatto o'sha narsa onasining hayoti bo'lsa ham sotmasligini bildirdi. Qachonki onasining holi og'irlashgach, Sa'dning qarindoshlari uni onasi bilan vidolashishga chorlab, shoyat qalbi yumshab, onasining ra'yini qabul etsa deb umid qilishdi. Sa'd yetib keldi va toshni ham eritib yuboradigan manzarani ko'rdi. Ammo uning Alloh va Rasuliga bo'lgan iymoni har qanday toshdan ham mahkamroq va har qanday po'latdan pishiqroq edi. Onasiga yaqinroq kelib dedi: "Bilasizmi, onajon, agar sizning 100 ta joningiz bo'lib, barchasi birma-bir chiqib ketayotgan bo'lsa ham, men mana bu dinimni hech narsa evaziga tark etmayman. Bas, xohlasangiz taomlaning, xohlamasangiz taomlanmang." Ona o'z niyatidan qaytib, yana taomlana boshladi. Shundan so'ng Sa'dning bu tutgan yo'lini maqtab va quvvatlab Alloh taolo quyidagi oyatni nozil qildi. Biz insonga ota-onasini rozi qilishni amr etdik. Onasi uni zaiflik ustiga zaiflik bilan qornida ko'tarib yurdi. Uni ko'krakdan ajratish muddati 2 yil deb aytar. Biz insonga buyurdikki, sen menga va ota-onangga shukr qilgin. Qaytishlik mening huzurimgadir. Agar ular, ya'ni ota-onang, seni o'zing bilmagan narsalarni menga sherik qilishga zo'rlasalar, u holda ularga itoat etma. Ularga garchi kofir bo'lsalar-da, dunyoda yaxshi muomalada bo'lgan va o'zing menga tavba qilgan kishilarning yo'liga ergashgan. So'ngra, ya'ni qiyomat kunida qaytishlik mening huzurimgadir. Bas, sizlarga qilib o'tgan amallaringizning xabarini beraman. Sa'd ibn Abi Waqqosning arslonni changalidan tutgan inson ekanligi haq emas ekanmi? Demak, mu'minlar amiri 100 mingdan ziyod tish tirnoqlarigacha qurollangan Fors qo'shiniga zarba berish uchun Qodisiya jangining bayrog'ini Sa'd ibn Abi Waqqosning qo'liga topshirishdi. O'sha paytda Forslar yer yuzidagi eng dahshatli va kuchli qurol-yarog'larga ega bo'lib, qo'shinlarni esa urush ilmini eng yaxshi biluvchi va eng ayyor kishi boshqarardi. Ha, Sa'd mana shunday dahshatli qo'shinga qarshi 30 mingdan ziyod bo'lmagan askarlarga bosh bo'lib chiqdi. Musulmonlarning qo'llarida qilich va nayzalardan bo'lak hech narsalari yo'q edi. Ammo qalblari din shakllantirgan iymon hamda o'lim va shahodatga zavq-shavq bilan to'lgan edi. Hali ikki tomon bir-birlari bilan to'qnashmasdan ilgari Sa'd mu'minlar amiri Umar radhiyallohu anhuning nasihat va maslahatlarini kutib intizor bo'lib turardi. Shu asnoda Umarning xati yetib keldi. Unda mu'minlar amiri Sa'dni Forslarning eshigi bo'lgan Qodisiya shahriga borishini amr qilib, uning qalbini nur va hidoyatdan iborat bo'lgan quyidagi kalimalar bilan ruhlantirdi. Ey Sa'd, seni odamlar Rasulullohning tog'asi va sahobiyisi deyishlari mag'rurlantirib, Allohdan aldab qo'ymasin. Chunki bir inson boshqasidan Allohning nazdida faqat ibodati bilan afzal bo'lishi mumkin. Insonlarning yuksak va past tabaqaliklari Allohning huzurida barobardirlar. Alloh ularning robbilari, ular esa uning bandalaridirlar. Faqat taqvolari tufayli bir-birlaridan ustun bo'lishlari mumkin va taatlari bilan Allohning huzuridagi ne'matlarga yetisha oladilar. Payg'ambar alayhisalom payg'ambar etib jo'natilgan kunlardan to bizni tark etgunlariga qadar qanday yo'l tutganlarini ko'rgan bo'lsang, o'shani o'zingga lozim tutgin. So'ngra yana xatini davom ettirib dedi: "Menga tamomiy ahvollaringiz xususida yozib yubor. Qanday yetib bordinglar? Dushman sizlardan qancha masofada? Xating orqali xuddi sizlarni ko'rib turganday bo'lay." Sa'd mu'minlar amiriga xat yozib, unga har bir mavqifni va har bir askarning o'rnini aniq va ravshan ko'rsatib berdi. Shunday qilib Sa'd Qodisiya shahriga yetib keldi. Forslarning qo'shinlari urug'-urug', qabila-qabila bo'lib saf tortdilar. Ilgari hech ham bu kabi saf tortmagan edilar. Ularning qo'shinlarini oralaridagi eng mashhur va eng kuchli bo'lgan Rustam ismli qo'mondon boshqarar edi.
Saad mo'minlar amiriga xat yozib quyidagi javobni oldi. Forslardan ishlayotgan va ko'rayotgan hamda ular o'zlari bilan olib kelayotgan kuch-quvvat va qurol-yarog'lar seni xafa qilmasin. Allohdan madad so'rab uning o'ziga suyangin. Rustamning huzuriga obro' e'tiborli kishilardan bir guruhini yuboringki, ular Rustamni Allohning diniga da'vat etsinlar. Har kuni menga xat yozib tur. Saad esa Umarga quyidagi xatni jo'natdi. Rustam qo'shinlarini to'plab, o'zi bilan birga otlar va fillarini yetaklab, biz tomon bostirib kelyapti. Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu Saadni xotirjam qilgan holda unga yo'l ko'rsatib javob maktubini yo'lladi. Albatta Saad Rasulullohning tog'alari va islomga daxil bo'lganlarning avvalgilaridan hamda barcha g'azovat va janglarning qahramoni bo'lib kelgan dov yurak va zakiy chavandoz edi. Tarixda bo'lib o'tgan buyuk janglarning biri bo'lmiş mana bu Qodisiya jangida Saad xuddi oddiy askarga o'xshab qo'shinning oldi safidan joy olib, hech qanday boshliqlik va sarkardalik g'ururi bo'lmagan holda jang qilishga hozirlik ko'ra boshladi. U har kuni o'zidan uzoq masofa, ya'ni Madinada bo'lgan mu'minlar amiri bilan maktub almashinib turar hamda buyuk jang arafasida Umar radhiyallohu anhu dan qimmatli maslahat va nasihatlarni qabul qilib borardi. Sababi Saad aniq bilar ediki, Madinada turgan mu'minlar amiri bu ko'rsatma va qarorlarni bir o'zi qabul etmay, balki payg'ambar alayhisalomning eng yaxshi va kibor sahobalari bilan maslahatlashar edi. Shuning uchun Saad ibn Abi Waqqos vaziyat keskin bo'lishiga qaramay, o'zini va barcha musulmon jangchilarini mu'minlarning maslahat majlisi barokati va foydalaridan mahrum etishni istamadi. Ayniqsa bu maslahatlarning boshida buyuk ilhomlantiruvchi Umar radhiyallohu anhu bo'lgandan keyin qanday qilib Saad o'zini va qo'shinini bu barokatdan mahrum etsa. Saad Umar radhiyallohu anhu vasiyatiga amal qilgan holda forslarning qo'mondoni Rustamning huzuriga uni islomga chaqirish uchun musulmonlardan bir necha nafarini yubordi. Musulmon elchilari bilan fors qo'mondoni o'rtasida suhbat qizib ketdi. Musulmonlar oxiri so'zlarini mana bu kalimalar bilan yakunladilar. Albatta Alloh taolo o'zining xohlagan bandalarini butparastlikdan tavhidga, dunyo torligidan oxirat kengligiga va hokimlarning zo'ravonligidan islomning adolatiga biz musulmonlar orqali chiqarishlikni ixtiyor etdi. Kimki bu narsalarni bizdan qabul etsa, biz ham undan rozi bo'lib ortimizga qaytamiz. Kimki biz bilan jang qilishni istasa, to Alloh bizga va'da qilgan narsaga yetishmagunimizcha jang qilamiz. Rustam so'radi. Allohning sizlarga bergan va'dasi nima ekan? Bir sahobiy javob berib, shuhadolarimiz uchun jannat, tiriklarimiz uchun g'alabadir dedi. Ikki tomon bir-biri bilan kelisha olmagandan so'ng, elchilar Saadning huzuriga qaytib, jang bo'lishi muqarrar ekanligidan xabar berdilar. Saadning ko'zlari yoshga to'ldi. Sababi u jang biroz keyinroq yoki biroz avvalroq bo'lishligini xohlagan edi. Hozirgi kunda u qattiq betob bo'lib qolib, kasali uni holdan toydirgan edi. Butun badanini yaralar qoplab, hatto o'tirishga ham qodir bo'lmay qolgan edi. Yana shu bilan birgalikda bu shafqatsiz jangda otiga minib qatnashishga ham qodir emas edi. Agarda jang betob bo'lishidan avval yoki sog'ayib ketgandan so'ngra boshlanganda, albatta Saad bu jangda buyuk jasorat ko'rsatgan bo'lar edi. Endi hozircha, biroq unday emas. Payg'ambar alayhisalom ularni agar deyishlikdan qaytargan edilar. Chunki agar so'zi bu ojizlik belgisidir. Kuchli mu'min esa ojiz qolmay, albatta biror chora topadi. Shu asnoda arslonni changalidan tutgan inson yotgan o'rnidan bir amallab ko'tarilgach, musulmonlarga xitob qilib, so'zlarini mana bu oyat karima bilan boshladi. Biz zikrdan so'ng zaburda albatta yerda faqat mening solih bandalarim voris bo'lurlar deb yozib qo'ygandirmiz. Xutbani tugatgach, qo'shin bilan birga peshin namozini o'qidi. So'ngra qo'shinga yuzlanib 4 bor Allohu akbar deb takbir aytdi. Uning ketidan musulmonlar ham baravariga takbir aytganlarida osmonlar larzaga kelib ketdi. So'ngra Saad qo'lini cho'zib, dushman tarafga ishora qilgan holda askarlarga nido qildi. Allohning barokatiga ketdik. Saad o'zi joylashgan uyining tepa qavatidagi ochiq ayvonga chiqib, shu joyini qo'mondonlik markazi qilib oldi. Bu ayvonda zo'r-bazo'r yostiqqa suyangan holda o'tirar, devorning hamma tarafi esa ochiq oydin dushmanga ko'rinib turardi. Forslar tomonidan qilinadigan ozgina hujum ham Saadni halok qilishi mumkin edi.
lekin Usra ham bu holatdan qo'rqmay, jangni boshqarib turardi. Yaralari butun tanasini qoplab og'riq berayotgan bo'lsa-da, u bunga parvo qilmay, ayvondan turib takbir aytib, o'z qo'shinlariga nidolar qilib turdi. Safning bu tomondagi jangchilarga o'ng tomonga yaqinroq kelinglardir. U tomonda turganlarga esa chap tomoningizdagi ochiq qolgan masofani berkiting. Ey Mug'ira, dushman oldingdan kelyapti. Ey Jarir, ortingga qara. Nomon qilichin bilan ur. Ey Muhammad alayhisalom ashablari oldingga deb hayqirar edi. Niyat va qat'iyatning quvvati tufayli uning tovushi jaranglab chiqar va bu orqali har bir jangchini katta qo'shinga aylantirar edi. Fors qo'shinlari hududi chayqalgan pashchalardek quladilar. Ular bilan birgalikda but sanam va olovga ibodat qilish ham shu kabi quladi. Mag'lub bo'lgan fors qo'shinlarining qoldiqlari, qo'mondonlari va eng jasur jangchilari bo'lmish Rustamning halok bo'lganini ko'rib, har yoqqa qochib tarqalib ketishdi. Musulmonlar ularni Nahovand shahrigacha ta'qib qilib keldilar. Keyinchalik Madoinga hujum qilib, Fors podshohi bo'lgan Kisroning saroy va oltin tojini g'animat qilib oldilar. Madoin shahridagi jangda Sa'd yuksak qahramonligini namoyon etdi. Madoin jangi Qodisiya jangidan keyin taxminan 2 yil orasida bo'lib o'tgan edi. Bu oraliqda musulmonlar va forslar o'rtasida kichik-kichik to'qnashuvlar, to fors qo'shinlarining hammasi Madoin shahriga kelib, hal qiluvchi jangga tayyorlangunlariga qadar davom etib turdi. Sa'd qarasa, vaqt dushmanning foydasiga ishlayapti. Shuning uchun fursatni boy bermay hujumga o'tishga qaror qildi. Lekin qanday qilib, Ahru bilan dushman orasini to'lib toshib oqayotgan Dajla daryosi to'sib turibdi-ku. Mana shu o'rinda dov yurak Sa'd uni Abdurrahmon ibn Auf bejizdan arslonni changalda tutgan inson deb vasf qilmaganini isbot etdi. Albatta Sa'dning iymoni va qat'iyati xatarni oldida bosh egmay nihoyatda ilojsiz va qiyin bo'lgan buyuk martlikka intila boshladi. Shunday qilib Sa'd askarlariga Dajla daryosidan suzib o'tishni amr qildi. Avvalgi daryoning kechib o'tish mumkin bo'lgan bexatar va sayozroq joyini topib olindi. Kechib o'tish amaliyoti boshlanmasidan ilgari Sa'dning xayoliga musulmonlar suzib o'tadigan nariga qirg'oq xavfsizligini ta'minlash fikri keldi. Chunki nariga qirg'oqda fors qo'shinlari tish tirnoqlarigacha qurollanib, musulmonlar bilan jang qilishga hozirlanib turgan edilar. Shu asnoda u ikkita bir-biridan alohida bo'lgan qo'shinni jihozladi. Birinchi qo'shinga qo'rqinchlashgani deb nom berilib, Sa'd unga Osim ibn Amrni amir etib tayinladi. Keyingi qo'shinning nomi Gung qo'shin bo'lib, unga Qaqo ibn Amr bosh etib tayinlandi. Bu ikki qo'shin jangchilarining vazifalari dahshatni ichiga kirib, ortlardan suzib o'tadigan jangchilar uchun xavfsiz bo'lgan makon hozir qilish edi. Bu vazifani ular hayratga solarli ravishda mohirlik bilan uddalay oldilar. Mana shu kunda Sa'dning rejasi shu qadar o'ngidan keldiki, butun tarixchilar unga lol qoldilar. Bu g'alaba Sa'dning o'zini ham jangda ishtirok etgan birodari Salmon Farsini ham hayratga soldi. Salmon hayratlanib kaftini kaftiga urgan holda benihoya xursandlik bilan dedi. Albatta Islom buyukdir. Allohga qasamki, xuddi quruqlik unga bo'ysunganidek, dengizlar ham bo'ysundi. Salmonning joni qo'lida bo'lgan zotga qasamki, musulmonlar daryoga qay holda guruh-guruh bo'lib sho'ng'igani bo'lsalar, xuddi shu holda guruh-guruh bo'lib undan suzib chiqdilar. Ha, xuddi shunday bo'lgan edi. Musulmonlar qanday qilib Dajla daryosiga top-top bo'lib tashlangan bo'lsalar, yana o'shanday top-top bo'lib biror bir askarni ham yo'qotmay, balki forslarning qalblariga qo'rqinch solgan holda suvdan chiqdilar. Daryodan kechib o'tayotgan payt askarlarning biri o'z kamon o'qlarini qo'lidan chiqarib yubordi. Barcha musulmonlar orasida o'qtonni yo'qotgan yolg'iz musulmon bo'lib qolishni og'ir sanagani tufayli zudlik bilan boshqa musulmonlarni yordamga chaqirib, o'qdonini suvning tubidan tortib chiqarishga yordam berishlarini so'radi. Shu payt katta bir to'lqin kelib, uning o'qdonini ba'zi musulmonlar suzib o'tayotgan tomonga oqizib yubordi. Ular esa uni darhol ushlab oldilar. Tarix rivoyatlarining biri bizga Dajladan suzib o'tish holatini shunday hikoya qiladi. Sa'd musulmonlarga Hasbunallohu va ne'mal vakil deyishlikni buyurdi. So'ngra Dajlaga otini mingan holda tushdi. Uning ketidan musulmonlar ham suvga otildilar. Ulardan hech birlari ikkilanmay va ortda qolmay harakat qildilar. Ular suvda ikki tomonni to'ldirib, xuddi yer ustida harakat qilayotgandek keta boshladilar. Chavandoz otliq va piyoda askarlarining ko'pligidan suvning beti ko'rinmas edi. Askarlar xuddi yer ustida ketayotganday, suvning ustida ham xotirjam gaplashib ketardilar. Buning sababi ular Allohning nusrati, ko'magi va va'dasiga chuqur ishonch his qilib, xotirjam bo'lganliklaridan edi.
Umar roziyallohu anhu Sa'dni Iroqqa vali etib tayinlagach, u yerni musulmonlar uchun obod qilishga jo'nab ketdi. Kufa shahrini bunyod qildi va mana shu keng va katta yurtda islom qoidalarini o'rnatdi. Bir kuni Kufa ahli mu'minlar amiri Hazrati Umar roziyallohu anhuga Sa'dning ustidan shikoyat qildi. Ularning isyonkor tabiatlari qo'zg'ab, noto'g'ri bo'lgan kulgili gumonlarni oshkor etdilar. Ular Sa'd yaxshilab namoz o'qishni bilmaydi deb shikoyat qildilar. Bu shikoyatni eshitgach, Sa'd kulimsirab so'ngra dedi: "Allohga qasamki, men ularga payg'ambar alayhisalom o'qigan namozlarni o'qib beryapman. Avvalgi 2 rakatni uzunroq, qolgan 2-sini qisqaroq qilyapman." Umar g'azab qilmagan holda uni Madinaga chorladi. Vaqtiki Umar roziyallohu anhu uni Kufaga yana qaytarmoqchi bo'lganida Sa'd kulib dedi: "Meni namoz o'qishni bilmaydi deb gumon qilgan qavmning huzuriga qaytib borishga buyuryapsanmi?" Sa'd ibn Abi Waqqos Madinada qolishni o'ziga afzal bildi. Mu'minlar amiri Hazrati Umarga suiqasd uyushtirilgandan so'ng, u payg'ambar alayhisolamning ashoblaridan 6 kishini yangi xalifa tayin qilish vazifasini topshirish uchun ixtiyor etdi. Umar roziyallohu anhu dedi: "Men payg'ambar alayhisolam rozi bo'lgan 6 kishini tanladim." Ular orasida Sa'd ibn Abi Waqqos ham bor edi. Balki Umarning oxirgi so'zlaridan ma'lum bo'ladiki, agar u ashoblardan biror kishini xalifa qilib tanlamoqchi bo'lganida, albatta Sa'dni ixtiyor etgan bo'lardi. Umar roziyallohu anhu ashoblarga vasiyat qilib, ular bilan vidolashib dedi: "Agar Sa'd xalifa etib tayinlansa, shunday bo'la qolsin. Agar undan boshqasi xalifalikka tayin qilinsa, Sa'dga tayansin." Sa'd uzoq umr ko'rdi. Katta fitnalar kelganda o'zini ulardan chetga olib keta olmay, balki ahllari va farzandlariga bu fitnalar xususida unga hech qanday xabar keltirmasliklarini buyurdi. Bir kuni jiyani Hishom ibn Utba ibn Abi Waqqos uning yoniga kelib dedi: "Ey amaki, mana bu yerda 100,000 qilich sizni xalifalikka eng loyiq inson ekanligingizni ko'ryapti." Sa'd unga: "Men o'sha 100,000 qilichdan ko'ra o'zimning birgina qilichimni afzal ko'raman. Agar u bilan mu'minni ursam o'tmaydi, agarda u bilan kofirni ursam boshini kesadi" deb javob berdi. Amakisining niyati va xohishini tushungan jiyan uni tinch qo'ydi. Qachonki bu fitnalar tugab, hukmronlik Muaviyaning qo'liga o'tgach, Muaviya Sa'ddan so'radi: "Senga nima bo'ldi? Biz bilan birga jang qilmading?" Sa'd unga quyidagicha javob berdi: "Men yo'lda ketayotgan edim. Birdan qattiq shamol ko'tarildi. Men ah ah deb tuyamni cho'ktirib, undan yerga tushsam, tuyam yonimdan ketib qoldi." Ya'ni u fitnani shamol deb atab, fitna tarafga qarab tuyam yurishni istamay ketib qoldi demoqchi. Muaviya dedi: "Allohning kitobida ah ah degan so'z yo'q, lekin Alloh taolo shunday degan. Agar mu'minlardan ikki toifa o'zaro urushib qolsalar, darhol ular o'rtasini isloh qilinglar." Muaviya so'zida davom etib: "Sen adashgan qavm bilan adolatli qavmga qarshi jang qilmading, mana adolatli qavm bilan birgalikda adashganlarga qarshi urushmading" dedi. Sa'd unga: "Men Ali ibn Abi Tolibga qarshi jang qilmayman. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga: "Sen menga Muso yonidagi Xorun alayhisalom maqomidasan. Illo mendan keyin payg'ambar kelmaydi" degan edilar deb javob berdi. Hijratning 54-yili 80 yoshdan oshgan Sa'd ibn Abi Waqqos Atiqdagi hovlisida Alloh subhanahu va taolo bilan uchrashishlik uchun tayyorlanib turgan edi. Bizga uning o'g'li otasining oxirgi lahzalarini quyidagicha hikoya qilib beradi: "Otamning boshlari mening ko'ksimning ustida bo'lib, u kishi jon berayotgan edilar. Bu holatni ko'rib yig'lab yubordim. Otam menga dedilar: "Nima uchun yig'layapsan, o'g'lim? Albatta Alloh taolo meni hech ham azoblamaydi, chunki men jannat ahlidandirman." Iymonning salobatini hech narsa, hatto o'limning dahshati ham susaytira olmasdi. Va tahqiq, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga jannatning bashoratini bergan edilar. U esa Rasulullohning so'zlari rostligini bilib, unga shak shubhasiz iymon keltirgan edi. Demak, nima uchun qo'rqish kerak? Albatta Alloh taolo meni hech ham azoblamaydi, chunki men jannat ahlidandirman. Ammo u Rabbisiga dini orqali hayotida to'plagan ajoyib va go'zal taassurotlar asarini ko'targan holda yo'liqishini istagan edi. Shu sababli hujrasiga ishora qilib, u yerdan eski ridosini olib chiqishni so'radi. Hujradan nihoyatda eskirib ketgan ridoni olib chiqdilar. So'ngra Sa'd ahllariga o'zini mana shu kiyimga kafanlashlarini buyurib dedi: "Men Badr kuni mushriklarga aynan mana shu ridoim bilan yo'liqib, uni mana shu kunimga saqlab qo'ygan edim. Ha, albatta bu eski kiyim oddiy kiyim bo'libgina qolmay, balki u mo'min, rozgo'y va shijoat egasining ulug' va uzun hayoti ustida hilpirab turgan bir bayroq ham edi.
chunki bu kiyimda Sa'd ibn Abi Vaqqos radhiyallohu anhuning ibodat asarlari mavjud edi. Vafot etgan muhojirlardan oxirgi bo'lmish Sa'dning pokiza jasadini insonlar Madina tomonga ko'tarib, Allohning diniga eng avval erishgan insonlar guruhi qatoridan joy olishligi uchun olib ketdilar. Uning jasadi Baqiy qabristonining tuprog'idan o'ziga makon topdi. Alvido ey Sa'd, alvido ey Qodisiyaning qahramoni, Madoinning fotihi va Fors yerlaridagi ibodat qilinadigan olovlarni to abad o'chirgan inson.